Yur, yur, Qo'lingni yur. yurgizsin, ha? Qo'lingni bunday bunday yurgizsin. Xonadan yurgan sen bilmaysanmi? Saltani bilasan, qoch. Salto o'rgit. Xo'rozda ish ko'p ekan uni, to'g'ri, bilar ekan. Qarab turdim da hozir. O'zi ham turib olaverar ekan. O'ng qara, o'ng qara. O'ng qara, o'ng qara. Voy, o'ng qara. Sen ham kuchi saltani. Voy. Salta qil dedim, boshingda tur demadi. Salta qil dedi. Ha. Qil salta. Bunaqa salta qil. O, ana, ana. Ha. Kel. Juda. Orqacha mana. Ha. Voy, voy. Bu salta osh, qochish. Qochish, ikkoviga qochish. Voy voy. Da, 4 yil 5 yildan keyin meni himoya qilaveradi shekilli bu. 4 yil 5 yildan keyin meni himoya qiladi bu ko'chada. Men mukofot topib, dadasiman deb yuraman shekilli. Ha? Shunga ishondim. Qaranglar. Voy, ana, ana, ayda sigir salto oshib. Ey! Hey, hey, beli, hey, hey, hey. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi kichkinalar aka chiqib turing. Voy, voy. Iye, Iye. Iye. nima urding? Nima urding? Nima urding? Qochdi, qoch. Seni o'rgatyapti-yu. Ya, xafa ham bo'lmaydi, o'cholliq. Qilib sovuq ekan uni, ha? Ukasi ursa chidaydi, chi. Ko'p uradi. Urmang akani, urmaydi. Urmag'in akangni, esing bo'lib qoladi. Iye. Muhammad Ali bu yoqqa kelsin. Yo'q. Meni oldimga kel. Dadangni pelini keltirmasdan jo'n o'tir. Meni oldimga kel. Muhammad Ali. Muhammad Ali. Meni oldimga kelib uchrab ketki. Kel. Qayting, u bolalar eshitibdi. Siz qayting, ey, eshitib ayting. Biror maqantingizni olib keting, mana kel. Managa kel. Ha? Managa kel. Managa kel. Ozgina erkalatib qo'ydimmi? Ha, yapon. Managa kel. Yana sen akangni uradigan bo'lsang, o betingni urib qonatib tashlayman. Tushundingmi? Nima qilasan? Betingni urib qonatib tashlayman seni. Akang? Ha, men urinma. Agar sen urmasang urinma.